oppoqqina yepyangi qurilgan hovlimizni bugun sizlarga reklamasini qilib bermoqchimiz. Bu uyimizda sabzavot arkadan 2 kilometr kirganda sabzavot mahallasida joylashgan. Uyimizda 3 sotix 6 ta xonadan iborat. Uyimizdan atrofda maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket hamma sharoitlari bor. Masjidga ham yaqin joyda joylashgan. 5 mahal azon ovozi shundoq eshitilib turadi. Mahallamizda juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Tayyor chiroyli asfalt qilingan. Uyimizani yonida bo'lsa, yana uyimizni qurilyapti. Xuddi mana shu uyimizni qurgan ustili qurilyapti. Buni ham 100% bitqazib sotishadi. Aka-uka oshnog'ayni yoki yonma-yon yashamoqchi bo'lganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Uyimizga chiroyli, katta, sifatli temir darvoza o'rnatilgan, tashqarisiga bitta mashina qo'ysanglar bo'ladi. Hozir endi men sizlarga uyimizga kirib, hovlimizni ko'rsatib o'taman. Hovlimizga kirishimiz bilan bu yerda darvozaxonamiz joylashgan 2 ta 3 ta mashina bemalol sig'adi. Bu darvozaxonamizni ko'rib turganingizdek yopiq holatda. Hovlimizga mana shunaqa chiroyli qilib burushchatka qilingan. Hovlimizda binolarimiz 2 qismga ajratilgan. Hovlimizning etik qismida asosiy binoyimiz va uyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda ham binoyimiz joylashgan. Binolarimiz 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Uyimizning fasadi va devorlariga chiroyli qilib traversin va uni ustida atachento ishlatilgan. Tom qismimiz ham juda ham sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Bu odam bo'lsa podvalga tushsa bo'ladi. Bitta xonamizni, ya'ni hovlimizni tegini o'zi podvaldan iborat. Bu uyimiz yangi qurilgan, hali hech kim yashamagan, katta oilaga mo'ljallangan, bemalol 2 ta oila ham yashasa bo'ladi. Uyimizda gaz, svet, suv hamma sharoitlari bor. Kanalizatsiyani o'rniga bo'lsa 2 ta kolodets qilingan. Uyimizning oshxonasi va sanuzellariga alohida qilingan. Hozir endi men sizlarga mana shu asosiy binoyimizga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan bu yerda xol joylashgan. Oila davrasida televizor ko'rib dam oladigan divanli zona qo'ysanglar bo'ladi. Hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek razdelni faqat xol yoki koridor orqali kiriladi. Aynan mana shu xolimizning tegini o'zi podvaldan iborat. Binoyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda bo'lsa zal joylashgan. Uyimiz a'lo darajada yevro remont qilingan. Hamma abo'ylarimiz sifatli mo'yishi abo'yla yopishtirilgan. Uyimizda panorama romlarni ko'rishingiz mumkin. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat, sanuzellarimizga bo'lsa kafel ishlatilgan. 100% iliq pol o'rnatilgan. Uyimizni isitish uchun iliq pol bilan birgalikda sifatli radiatorlarni ham ko'rishingiz mumkin. Bu yerda detskaya spalniyamiz joylashgan. Uyimizning hamma xonalariga televizorga kabel va rezetka o'rnatilgan. Uyimizning hamma xonalariga sifatli, chiroyli och rangdagi eshiklar o'rnatilgan. Bu yerda bo'lsa общий sanuzelimizda joylashgan. Bu sanuzelimizning devorlariga chiroyli qilib kafel ishlatilgan. Joy egalari tomonidan sanuzel jihozlari olib beriladi. Bu yerda ham spalniyamizda joylashgan. Bu xonamizning oynasi orqa hovliga qaragan. Videomiz davomida sizlarga orqa hovlimizni ham ko'rsatib o'taman. Uyimizda ko'zni charchatmaydigan yorqin ranglar ishlatilgan, ko'rib turganingizdek. Bu yerda bo'lsa roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizni ham oynasi orqa hovliga qaragan. Aynan mana shu xonamiz orqali orqa hovliga chiqib ketsa bo'ladi. Bu xonamizni ham o'zini sanuzeli bor. Bu sanuzelimizga ham mashinani chiroyli qilib kafel ishlatilgan. Hozir aytib o'tganimdek, sanuzel jihozlari joy egalari tomonidan olib beriladi va qo'yib ham beriladi. Bu yerda bo'lsa orqa hovlimiz joylashgan. Ataylab mana shunaqa orqa hovli qoldirilgan. Havo aylanib turishi va xonalarga yorug'lik kirishi uchun qilingan. Sushka qilib qo'ysanglar ham bo'ladi.
Hozir endi men sizlarga uyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizga tushgan binoyimizni xonalarini ko'rsatib o'taman. Bu binoyimizga kirishimiz bilan bu yerda oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizdan o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'yishingiz bo'ladi. Bu xonamizdan oynasi hovliga qaragan. Bu yerda bo'lsa spalnyamiz joylashgan. Bu xonamizdan oynalari ko'chaga qaragan. Bu xonamizdan mana shu burchagiga sanuzel mo'ljallangan suv va kanalizatsiya turbalari o'tgan. Hozir endi men sizlarga asosiy binoyimizni podvalini ham ko'rsatib o'taman. Podvalga hozir aytib o'tganimdek bu yerdan tushiladi. Bitta xonamizni, ya'ni xonamizni tegini o'zi podvaldan iborat xolodniy komnata qilib foydalansangiz ham bo'ladi. Bu podvalimizni o'zida bu yerda dux kontrning kotel va aristonni ko'rishingiz mumkin. Hamma abarudoniyalarimiz ishlashga tayyor qilib qo'yilgan. Juda ham fazli xonadon hammamizga nasib qilsin, mana shunaqa chiroyli va yangi uylarda yashash. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.